Yo, opog'oylar, sizlar bilan bugun men Legion Minecraftman. Yo, obunachilar, nima bo'ldi desanglar? Qanaqa Minecraft emas, bu o, birinchi o'ynagan Minecraft. Короче, qanaqa shaxta topib olgan edi-yu o'sha. Voy, qayerda qoldi endi u? Bitta-bitta tekshirish kerak edi o'zi. Endi hozir sizlarga topib, ya bu boshqa. Endi hozir sizlarga bitta-bitta nimasi o'tkazib yuboraman. Короче, nima bo'lsa bo'ldi. O'tkazib yuboraman. Bitta hozir давай. Ya obunachilar, вообще zo'r narsa topib oldim. Qaranglar, mana. Mana uni qaranglar. Qaranglar hozir. Ekan bo'ldi. Qaranglar. Jinni narsa topib oldim hozir. Shuni quribman qayerdandir hozir, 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 hozir. Lekin eski nimadirlarga, eski nima, voy. Eski uylaringizga maza qilar ekansizlar, voy, вообще bo'lib. Ana uni qaranglar. Voy, bu mazaligini. Qanaqa qilib qurganman buni? Iye, buni qanaqa qilib qurganman? Ana uni qaranglar, ikkita ikkitalab quribman shekilli. Da ikkita ikkitalab quribman. Voy. Вообще нереальный bo'lyapti-ku bu. Voy, obunachilar. Yombiri, yombiri. Вообще, voy, voy. Bunaqasi. Album aka, yana bitta tushaylikmi? Давай. Uy. Voy, mazza ekan, mazza ekan. Menga yoqyapti lekin, ey. Menga yoqyapti. Shunda video qilsam, a yo'q, bu bo'lmaydi. Bitta faqat tushamiz, tushamizmi? Lekin maza ekan. Yana bitta tushib, hozir boshqa joyga ketaman. Anu yo'limizni topaman. Sirli shaxta topib oldim, ikkinchi qismini olaman-da bugun. O'shaning uchun. O, mazza. Bo'ldi, давай. Пока. Hozir topaman uni sirli shaxta topib oldim degan nimami, videomni. Ikkinchi qismini olaman bugun. Let's go. Yo, oppoq man keldim. G'alati yo'l topib oldim. Mana kelyapti. Zombi kelyapti. O'ldirish kerak, o'ldirish kerak. Qaranglar. Qayer qo'rqyapman что-то. Mana buni qaranglar. Daraxtlar ko'payib ketgan. O'rmon ichida bitta uy. Qayerdan qurganman buni? Ibi narsalar ko'pligini. 64 ta blok. Voy, bu nimalar bu? Ikkita. Bitta bu yeri eslolmayapman obunachilar. Вообще eslolmayapman. Qayer? Voy, qo'rqyapman. Uy ichi. Ha, uy ichida qolay. Bo'ldi, hozir topyapman sirli shaxta degan mana videoni. Orolini topyapman. Xaritasini. Qidirayotganimda mana shu uy chiqib qoldi-da. Ha, короче, bo'ldi. Давай. Video cho'zilib ketmasin. Yo, oppoq o'yla, короче. Topmadim-ku hozir. Yana bitta yo'l topib oldim-da. Qaranglar. Mana bitta yotish joylar. Qotyapti tel. Tel qotyapti bu. Nima balo namuncha. Voy, nima dedim, sindirib. Tavba qildim. Tel qotyapti. Короче, bu kreativ rejimida ekan. O'zinadan chiqaylikchi. What the fuck? Nima bu? Yana bir. O, bu panda nima? Voy, qotyapti. Chiqib o'tgan ikki. Voy, va nihoyat topdim. Yo, oppoq. Короче, topib oldim. Topib oldim mana. Voy, kechqurun tushibdi tezroq. Mana mana bu yerni yopib tashlash kerak. Zombilar armiyasi kelmasa bo'ldi. Oldi. Endi kelmaydi. Короче, nima qilsak bo'ladi? Nima kerak menga? Oy. Nima kerak? Так. Bu ikkinchi qism esinglarda chiqmasin. Короче, bu yerni nima qilamiz? Mana bu ochaylik, nima bu? Zombilarning ovozi kelyapti shu yerda. Что там, birodar? Voy jinni, sirli shaxtamizda siri bor. Ancha katta siri bor. Mana bu yerdan hozir rollar. Fakkel yasaymiz. Fakkel. Voy. Давай, давай. Mana to'rtta bo'ldi masalan, hammasini sindirib olib. Voy. Yer oxirigacha qidiramiz, topamiz nimadir. Bo'lishi kerak bu yerda. Давай, давай. Chiqaylik. Bundoq. O'tib ko'ramiz. Ketdik. Opa, op, op. Asha, yo'q, kechqurun a. Qo'rqmasdan biz shaxtada yuribmiz. Arvohlar kelib ba qilib yeb olsa. Dabdala bo'ladi amalda. 24 ta bo'ldi. Ketdi. Biz hozir nima qilishimiz kerak edi? Ana ochaylik. Mana bu yerga, yo'q, ana bu yerga boraylik birinchi. O'sha yerga borsak. Yoki yo'l yopiq bo'lishi ham mumkin. Bunaqa shaxtalarda, shaxtalar. Mana uchun yo'l yopiq. Yo'l bor shekilli hozir. Mana sindirib olay. Oo, yo'l bor ekan. Mana uni sindirib olay. Rossa kerak narsa bu. Железами, mismi nima deydi buni? Короче, chiqaylik. Ketdik. Fakkel qo'yamiz. Yana ya buni keyin olamiz. Yo'l yopiq-ku. Nima birodarlar? Shaxta. Ha, bo'ldi, ketdik. Opa. Bayga, bayga. Ketdi, ketdi. Tang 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 tang. Necha minut bo'ldi? 8 minutda. Let's go. 8 minut. 2 minut vaqtimiz qoldi. Voy jinni. Mana bu yerga ham, mana bu yerni ham qidiraylik. What the? What the fuck? Bo'ldi. Yer nima bo'lib ketgan u? Voy jinni. What the way? Ota olaylik. Kamonni olaylik, kamon, kamon. O'qi bormi o'zi? O'zi kamonini o'zi bormi? Yo'q. Endi ko'rmaydi-da. Fakkelni ol. Nima o'zi bu tarafga ketyapmiz, u tarafga ketmasdan. Ay, adashdim, adashdim, u yoqqa ketmaymiz, u tarafga. Opa. What the fuck? Jelejalarni armiyasi-ku. Ay, ay, u yoqqa borma, yo'l yo'q. Yep, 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 u yoqqa borar ekanmiz, hazillashdim. Shu yoqqa boraman. Ay, ay, qo'yaylik. Bu nima bo'lyapti bu yerda? Qani? Ibi, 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 ibi. What the fuck? Bo'ldi. Aytim nima olaman? Fakkelim olaman. Sizlar menga yolg'on xabar berdinglar. Bitta zo'r narsalar bu. Boy bo'lib ketasan deb. Meni aldashdi. Yo, obunachilar, meni aldashdi. Ayo, obunachilar, video tugaydi shekilli. Unda hammaga xayr. Sizlar bilan bugun men Legion Minecraft bo'ldim. Voy, voy, voy. Hammaga xayr, пока. Obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Hammaga xayr. Uchinchi qism uchun 15 ta, yo'q, 10 ta like qilsanglar bo'ldi. 10 dona like. Tamam, let's go.